Assalomu alaykum hammaga, hurmatli Savod avto kanali obunachilar do'stlar. Bugun sizlarga zo'r reklama ko'rsataman. Malik 2 mokriy svetda holati zo'r. Ozgina shamol bo'ldi, elektrimizni. Mikrofon qaytib ketdi. Mana. Paputi tushirib turibman buni do'stlar. Mana. 183 ming yurgan, rullar ham endi anatomический bir xil vid berib uzatilgan, holati zo'r, aquaprintlar qilingan. Yana avtomat korobka 2017 yil do'stlar. Hozir ma'lumotini mana shunda aytib o'tayım. Shamol bo'libdi ko'cha. Metan gaz ham bor 204lik 2017 yil bezlik varianti. Narxi do'stlar 200 million so'm. Egasining nomeri pastda turadi. Bemalol telefonlashib olsangiz bo'ladi. Holati normalniy. Metan gazlari bilan durtdi, chotki bo'lib, hozir bir qator ko'rsatib o'taman. Bu 204 atmosferli bo'ladi. Sırası adlarınıza öterip aparat etip beredi. Rakibinden bomba yok yine. Metan gazlarım var. Halati çok ki. Məlumatını alış için ekranın pəsində nomer durad. Bemalol telefonlaşıb basanızda boladı. Malibu 2017 yıl 204 atmosferli metan gazları bilen narxı 200 milyon so'm. Srochniy satıladı. Barter variantan var olsa barter Nexia, Cobalt, Gentra farkı yok. Üstüne pulunu gelişeserden alıp getiriyorlar. Xalasanızda bank etip beradi, xalasanızda naqd pul, xalasanızda barter variantan var. Ekranın pəsində nomer duradı, telefonlaşıb alaverasizlar. Like bas, esdən çıxmasın.